Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturimizda Buxoroda fohishalik bilan shug'ullanadigan ayol 40 ga yaqin erkakka OIDS yuqtirgani aniqlandi. Buxoro viloyatida joylashgan tungi ko'ngilochar bar, kafe, restoran, spa salon, sauna va massaj xonalarida o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida OIV infeksiyasini yuqtirib olgan ayol fohishalik bilan shug'ullanib kelayotgani aniqlandi. Bu haqida Daryo muxbiri xabar berdi. U 2017-yilda Buxoro viloyati OIDSga qarshi kurash markazida sifatida ro'yxatga olinib, boshqa shaxsga kasallik yuqtirgan taqdirda jinoyat kodi 113 moddasi bilan jazoga tortilishi bo'yicha ogohlantirib, tilxat olingan bo'lsa-da, betartib hayot kechirib kelgan. Moddiy manfaatlari evaziga mijozlarga intim xizmatini ko'rsatib kelib, o'zidagi OIV infeksiyasini yuqtirganlikda gumonlanib, mazkur holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, tergov organlariga yuborilgan. Ma'lum bo'lishicha, ayol qariyb 4 yil davomida kasallikni qasddan boshqalarga yuqtirib kelgan. Olib borilgan o'rganishlar natijasida u 40 ga yaqin erkak OIV infeksiyasini yuqtirgani aniqlangan. Erkaklarning aksariyati oilali. Natijada kasallik ularni turmush o'rtog'iga ham yuqqan. Mart-aprel oylarida do'stlarim bilan kafeda ovqatlanib o'tirganimizda yonimizdagi stolda ovqatlanib o'tirgan 2 nafar qiz bilan tanishib qoldik. Ular bilan borib yaqin aloqada bo'ldik. Shundan so'ng ular bilan bir necha marotaba telefonlashib, do'stlarim bilan borib yaqin aloqada bo'lganimizdan keyin men u qizning kasallikka chalinganini eshitib qolib, tibbiy ko'rikdan o'tganimda o'zimda ushbu kasallikni yuqtirib olganimni bilib qoldim. Turmush o'rtog'im homilador, homila 6 oylik deydi fohisha ayol bilan aloqada bo'lgan erkaklardan biri. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tergovchisi Timur Nodirovning ma'lum qilinishicha, holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 113 moddasining tanosil yoki OIV infeksiyasi OIDSni tarqatish 4 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov yakunida jinoyat ishi ayblov xulosasi bilan sudga oshirilgan. Sud hukmiga ko'ra sudlanuvchiga nisbatan 6 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo xabarlaridan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring.